Obunachilarimiz hurmati 48. Hozir Danielni aytdingizmi yo kam bormi? Xo'p, Nexia 1 da tozasidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun ko'rib turganimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobil. Mashinalar tumanli faralari bor. Kraska top toza, aka, ishonchli 100%. Top. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Cruz avtomobili o'rtoqlar, oq rangda. Aka, buning kraskasi qanaqa? Toza, top toza. Petnor Rektovga gap so'z bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum, Jahongir Uz kanalining hurmatli obunachilari hamda aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimni xursandman. Sizlar bilan kamina Jahongir. Do'stlar, bugun haftani 9-iyun sanasi, haftani chorshanba kuni Chiroqchi mashina bozoridamiz. Mana bu tarafda Chiroqchi mashina bozori bor. Chiroqchi mashina bozoridan videolarni qo'yganmiz. Bu tarafda mol bozori ham bor. Mol bozordan ham videolar tushirib qo'yganmiz. Xudo xolasa hammasini navbat bilan chiqaramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Obuna bo'lish uchun pastda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bunday bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz. Xo'p, like bosib bizni qo'llab tursalaringiz bo'ldi. Biz videoni boshladik, qani ketdik. Barchangizga assalomu alaykum. Ruslan o'z kanalining admini sizlar bilan men Ruslan Mo'minovman. Bizni kanalimizga aziz do'stlar, rozgirishga sifat berganmiz. Glavni yutuqlarimizga Spark avtomashinasi va Matiz avtomashinasi va bundan tashqari 30 ta 3000 rubldan yutuq qo'yganmiz. Spark mashinasiga keladigan bo'lsam, o'zimni toychog'im, Matiz avtomashinasi ham o'zimni mashinam. Ikkalasi ham bir qo'l mashin mingan 100% garantiyali. Rangiga keladigan bo'lsa, bittasi oq, bittasi metallik, yana bozordan qaytgan sariq, qizil, unaqa mashinalar qo'yganimiz yo'q. Belt soniga keladigan bo'lsa, atiga 1000 donaga belt qo'yganmiz aziz do'stlar, 1000 rubldan. Hali bunaqasi bo'lmagan bo'lsa kerak, menimcha. Bizga o'yinda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, Sberbank kartalarimizga 1000 rubl o'tkazasiz va Telegram nomerlarimizga screenshot qilib tashlaysiz. O'zbekistonda o'yinga ishtirok etmoqchi bo'lganlarga Telegram nomerlarga telefon qilsangiz yoki ovozli xabar qoldirsangiz, biz sizga javob beramiz. Karta nomer qilib beramiz. Bemalol o'yinga qatnashishingiz mumkin. O'yin 100% ishonchli bo'lib o'tadi. Bunga va'da beraman aziz do'stlar. Birodi pulini yeb hali biza huzur topganimiz yo'q. Bunga va'da berib qolaman. O'yinga taklif qilib qolaman hammalaringizni. Qani omadlaringizni bersin. Qani ketdi bo'lmasa. Ko'rib turganimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili o'rtoqlar. Oq rangda mashina tumanli faralari bor. Tumanli faralik. Kraska polni asvajit qilgan, ha? Suyak butun. Suyagi gap yo'q, vaqti buda suyaklar. Javob 100%. Yomon gap kerak emas. Xo'p, motor qismini ko'rsatib ketamiz. Berkalar 2014. Kondisioner, gibrid motor, ekonomizer, yoqilg'isi metan, gidravlikalar bor. Aka, qo'shiq 0 qilib turaylik, iltimos aka. Xo'p. Balonlar yangi qo'ygan ekansiz, ha? Pachka balonlar bosilgan. Mechkarportlar ishlaydimi? Xo'p. Salon qismi super salon. Polik yo'q, rezina tashalgan. Bar, avtosessiya mana USB kabel flashga ketadi. Qancha yurdi aka? 180 ming yurgan ekan. 180 ming, ha? Motorlar ochilgan, ha? Motorlar ochilganmi? Ha. Motorlar ochilgan. Xo'p. Bugun kuni bilan vertolyot o'tdimi deyman, ha, tepadan? Ha, bugun nechta? Xo'p, mashinani ko'rsataylik. Yustali mi aka metan? Yustali temir metan. Taglar. Bor zapaskalargacha. Aka endi dangaliga mashinani qiziqib uzoq joydan ham kelishi mumkinda. Biz kanal butun O'zbekiston bo'yicha ko'radi. Qaytib ketmaydimi aka? Hozir mana shu aytgan hamma nimamizda hech qanaqa kamchilik yo'qmi? Yo'q. Javob? Javob aka, aytana borin borda ayt. Ha. Nimadir sotsa, aybini aytib sotish kerak edi. Toza mashin. Bo'pti, bo'pti. Bir marta asvajit bo'lgan faqat. Xo'p, nech bildiyapsiz? Panna bo'lgan shuni kerakroq bo'ldi. Xo'p. Patritsiklarga bo'lmaydi, 8 bo'lsa beraman. Obunachilarimiz hurmati, 48. Hozir Danielni aytdingizmi yo kam bormi? Yo'q, eng Daniel. Akanchatini o'qingina. To'xtab qolgan birdan, ha? Bo'lib berishlarchi aka. Barter. Faqat naqd pulga. Naqd pulga faqat. Qayerdan mashinasi aka? Kitob tumani. Kitob tumanining mashinasi. Telefon nomeringizni aytib olasizmi?
90'lik 870 99 77 bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Xudo xolasi yana 1-2 so'm biz kanaldan chiqsa o'tib berasiz aka. Aka, siz kanalingizni hurmati uchun aytdim mana shu narxni. Kelaversizlar qani. Yani dangaliga qarab savdo bor. Xo'p, aka savdosini bersam. Sossavdo.ru yozgi chegirmalarni e'lon qiladi. Protein, gainerlar, aminokislota va bisa. Oq dog, psoriaz, teri kasalliklari. Sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni bir soatda yetkazib beramiz. Va albatta, sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan, oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburgga, Toshkentga 1 soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida safga qilib beraman. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Cruze avtomobil o'rtoqlar, oq rangda. Aka, buni kraskasi qanaqa? Toza, top-toza. Petno rextovka gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yo, bormi birinchi joyga? Yo'q, mana o'rtoqlar. Balonlarimdan ko'rsatadigan bo'lsak, yangi qo'yibsiz aka? Yangi balonlar qo'yilgan sakka diskka. Nechilik aka bu? 17 lik. 4-chi pog'onni tanib. Xo'p, bir bosaversak. Motorlar nechilik aka? 1.4 lik motor, 2.5. 4-chi pogalini metanlari bor, ko'rib turganlaringiz o'rtoqlar. Nechtalik aka metan? 100talik. 100talik koreyski. Konditsionerlar hamma ishlaydi. Ishlaydi zo'r. Kojini salon 8-chi pozitsiya. 8-chi pozitsiya. Bu hech qanaqa rasxod, kamchilik yo'g'i. Tepalarini ko'rsatadigan bo'lsa, tepalar qoraytirilgan o'rtoqlar, luklari bor. Panorama mı? İçiden hızlı kursanız. Geçiyorsunuz. Turt eşit sıkılı paronikli elektronik bular. Kruzlarda inamarken bir turu. Polikyuk, rezonatörsünün asalama ile Çihol, bar. Moşuna mekanik karabke gibi. Mekanik karabke. Kaçı yurdu dizake? 190 bin. Bagaj ochiqmi? Pul bilan. Pul bilan. 154 4-chi pakelani koreyski metan. 16 lik zapaska. Zapaska 16 lik. Narxini qancha deyapsiz aka? Bu narsalar 80? 80 bilan so'rab turibdi aka. Bozor so'radim aka. Yetmiş ha? Yetmiş verilmadı. Yetmişke bir onu mu kuz getirdim aki kuda olası? Yetmiş biri, yetmiş iki. Yetmiş üç geç ha? Hani yetmiş üçke kongülü var aki bana. Bula işleye de sensörünü, parktronikleri var. Kraske toza. Variant barter çeke? Nakti ge. Telefon numarız? 90'lik 866 57 37 bemalol telefon qilib assalomu alaykum. Savdolashib olishlaringiz mumkin. Qayerga dedingiz aka? Kitobga. Kitob tumanining mashinasi o'rtoqlar. Xo'p, Nexia 1da tozasidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun ko'rib turganimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobil. Mashinalar tumanli faralar bor. 58 million odam. Kraska top toza aka, ishonchli 100%. Top toza. Birdan motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, berkalar 2006, 1.5 dons. Konditsioner, gidravlika. Benzin yurganmi? Gaz qo'yilmagan, ha? Qancha yurdi? 165. Xo'p. Motorlar ochilganmi yo'qmi? Yo'q, endi tilam kelmaydi mana. Kulish tegmagan ekan. Turt eşik sigri barın elektronike, super salonda, polikyuk, rezinle taşalgan, bar, avto sesinası almıştırılıbdı, 165 bin, kurtturganımız, mecigar kurtları, sirinale salafandadır.
taglar. Qancha deyapsiz aka? 5.5 ming. Bozor so'radim aka. Hal so'ragan yo'q-a. 5 ming bo'lsa ketadi aka. Tep-tekisga ketadim. Dangaligi. 5 ga kam-a? 5 mingga ozroq qo'ysa ketadi bo'lmasam. 5 ming tepas deb ketsam bo'lami aka? Xo'p, varan barter qanday? Faqat naqdga. To'g'risi 5 ming tepasi ketadi. Telefon nomeringiz? 99lik 963 0176. Mashina chiroqchinikimi? Toshkentniki. Toshkentniki. Mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Ko'rib turgan Nexia 1 avtomobilimiz 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Oq rangda turibdi, tumanli faralari bor. Kraska qanday aka? Obshi bo'lganmi? Bir marta polni bo'lgan. Udarichi? Udar yo'q-a? Xo'p. Berkalari ko'rib turibmiz, mana son stramblor, yoqilg'isi propan, bez konditsioner gidravligi. Balonlar yangi qo'yibsiz-a? Ha, yangi. Yangi balon bosilgan 4 ta. Super salon, poliklar tayyor, rezin bor, chexol bor. Avto sistemasi almashtirilgan, yurgani 153 ming. Ochildimi? Ha, bosib turingman, bosaman. Ha, bo'ldi. Ha, 65 talik propan bu. Uzoq joydan kelishi mumkin-da, aka. Mashinani ko'rib, qaytib ketmadim, xudo xolasa. İşonchlar 100%. Kraska udar yo'q hech qanaqa. Qancha deyapsiz aka? 4000 deb. 4000? Nech pul bo'lsa ketadi aka? Kelishga bog'liq-da. Bozor so'radim aka. 36. Bermadingiz. Yana necha yil? 99. 99 ekan. Xo'p, varan barterlarchi ekan? Yo'q, ularga yo'q. Naqdiga. Xo'p, telefon nomeringiz ekan? 91lik. 221. 91. 91. Mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi ekan? Chiroqchini o'ziniki. Xo'p, savdosini bersin. 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobil o'rtoqlar. 1 2 3 nomerlari. Generalni ketaveram nomer bilan? Aha. Ketaveradi. Kraska qayerga bor? Kapotda mana tepa qismi. Faqat tepasi? Orqada tomda hech yo'q. Orqa boshqa joylar toza. Mana kirloga petno bor, bunga bor keyin. Detal radnoya lekin. Almashmagan. Xo'p. Motor qismini ko'rsatamiz. Sons motorda turibdi, yoqilg'isi metan. Bez konditsioner gidravligi. Qancha yurdi bu? 500 ga qancha? 5 kurak. 5 kurak, a? Yangi balon qo'yibdi. 4 ta super salon, polik rezin chexol, bar, Malibu richak. 569 ming. 6 kurakga yaqinlashdi. Ochiqki aka. Bu 100 talikmi aka? 100 talik. Temir-a bu? Ha, temir. Bu aralash budar budar hech bo'lmaydi. Toza mashina. Ellik ikki so'rayapsizmi? Bozor nechimi so'radi aka?
Hal so'ragan yo'q-a? 45 so'rasa berib yuborasizmi aka? 45 ta kamerada. 45 ozroq kam-a? 45 ga ozroq qilsa ketadimi? Shunday. 45 tepasi deb ketaman bo'lsam aka, bo'lam? Rostga lekin men. Mana bu o'zi gul ochib qo'ygan joyim bunday. Kraskasi bo'lmagan. Kraska bo'lmagan. Telefon nomeringiz? 99 lik 714 9946. Maşın çırakçının özünüki. Maşın nömerleri telefon kılıp sadalaşıp alışlar izimki ortalı. Böyle birse böyle ama ki? Nakta fakat. Hop. 2014 yılı işlep çıkarlıken Nexus 2 avtomobil ortalı. Kurup durgenimiz. Ok rengde. Kraska sıkana kake? Toza mı maşın? Kraska yok top toza. Hop. Maşın adı tümanlı faranik. Kraskalar toza motor qismini ko'rsatib ketamiz. Berkalar 2014 gibrid motor ekan amazdir, yoqilg'isi metan, konditsioner, gidravlika, Atlanta akkumulyator. Qancha yurdi aka? 148. Motor bo'lganmi yo'qmi? Ochiqsiz-a? Xo'p, motorlar ochilmagan, balonlar yangi turibdi. Yangi balon bosgan. Mejigar pult ishlaydimi aka? Ishlaydi. Mashina prostoy ichi. Qo'shiqda o'chirib qo'ysak. Polik yok, rezinler taşılgan. Bar. Bu spark rol mu değil mi? Orkala böyle tanıyorum ki. Bu temir metan 100 talik mi ki? 100 talik temir metan. Tagları. Yusufuz ishonchli ham boshim. Qancha so'rayapsiz aka? 65. Bozor so'radim aka. Qanchaga berilmadi? 58. Ko'ngliz 60 bo'lmasa, ha, xudo xolasa. Dangaligi. Ha, beraveraveringiz dangaligi. Berasiz-a? Variant barterchagi? Yo'q, naqdga. Naqdga. Telefon nomeringiz aka? 99 lik. 623. 94-63. Xo'p. Qayerdagi aka? Chiroqchining aka. Mana shu nomerlarga telefon qilib, savdolashib olishlaringiz mumkin.